Yozgi Olimpiadasining boks bo'yicha saralash musobaqalari Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan bo'lib, undagi barcha jarayonlar mazkur tashkilot mutasaddilari tomonidan nazorat qilinyapti. Iordaniya poytaxtidagi Shahzoda Hamza nomli sport majmuasi mezbonlik qilayotgan ushbu turnirda Osiyo va Okeaniyaning 35 ta mamlakatidan 251 nafar bokschi 63 ta Olimpiada litsenziyasi uchun kurashga kirishgan. Shundan O'zbekiston ayollar terma jamoasi 5 ta, erkaklar terma jamoasi esa 8 ta vaznda yo'llanma uchun bahslarni boshlab olishdi. Musobaqaning dastlabki kuni terma jamoamiz vakillariga omadli keldi. 57 kg vazn toifasida Samarqandlik Yodgoroy Mirzayeva kunning birinchi yarmida mikroneziyalik Jennifer Chengni mag'lubiyatga uchratib, ikkinchi davraga yo'l oldi. Kechki dasturda esa 75 kg og'irlikda Fanat Qahramonov mezbon davlat vakili Hisham Elsimringa qarshi ringga ko'tarildi. Iordaniyalik ishqibozlar qo'llab-quvvatlovi ham Qahramonovning zarbalari oldida ojiz qoldi va yakunda Fanat g'olib chiqib, ikkinchi davra yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Birinchi jang bo'lgani uchun ozgina vez qaytarib charchadik. Yaqin 3 kun qolganda boshlagandik musobaqaga tayyorgarlikni. Keyingi jangga xudo xolasa yaxshi natijalar ko'rsatamiz. Kayfiyati juda ham zo'r bolalarni. Mana bugun qizimiz Yodgoroy boshlab berdi. Yutug'imiz davomli bo'lsin. Ta'kidlash kerak, 11 martga qadar davom etadigan boks bo'yicha Olimpiya saralash musobaqasida hozircha barcha sportchilarimiz nimchorak finalga chiqishgan. Ular oldindagi 2 tadan janglarda g'alaba qozonishsa, o'z maqsadlariga erishadilar. Norbek Niyozov, Ahmad Bayzullayev, Iordaniyaning Amman shahridan, O'zbekiston 24 telekanali uchun.